Past. Siz gapiring. Mana Hozirgani ko'rib, eng bolalar yo'qlar, baxtli bo'ling, hammani omad bering. Yakunda ajoyib. Haylar qilib, sog' bo'ling, omon bo'ling. Menga qara. Menga qara. Do'stlar, mani olib tur bugun xudo xolasa ikkinchi xizmatimiz Mumtoz to'yxonasida qadrdon ukamiz, begona emas, san'atkor Abdurashid ukamizni nikoh to'ylari ustozlar bilan endi gapiring. Kuyov bolaga baxt tilaymiz. Alisher Fayz, menga qara. Ana Bitta omad duo qil. qil, ham omadli bo'ling, yori bo'ling. Qayerda bo'ling, omonmi, tinch bo'ling, itlaydi aytadilar, chiroyli hozirlar aboy. Men ukam ham chiroyli qilib, baxtli bo'ling, hamma ya o'ynab keyin ya xuton bir ko'rib turadi. Amma dini yalli yalli. Amma dini yalli yalli. Mini ol, mini ol. Bunda qimilasiz.